Bugungi videomizda qurilishlarimizga ishlatiladigan har xil turdagi assortiment mishalkalarimizni video obzorini qilib beramiz. Заводской бетономешалка larimizda 2 xil, 3 xil assortiment turlari bor. Bularimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, birinchidagi aravachali, bemalol o'zidan orqadan motorlari qo'yilgan 220 ga ishlaydi. Joyida turib loylarimizni tayyorlab, bemalol quyadigan joylaringga to'kib kelishlaring mumkin. Yetalash qulay va ancha zo'r. Endi bunimizda самоделка sifat qilib ishlab chiqarilgani bor, lekin bunimiz заводской. Bunimizni materiali konteynerimizni materialidan qilingan, ya'ni ko'pchilik so'rashadi, nimaga unda yengil deydi. Chunki konteynerni temiriga yaxshilab ishlov berib, keyin ishlab chiqarilgan akalar. Ishlashiga 6 oy kafolatiga garantiya beriladi akalar. Endi bunimizni litri 180 litrdan boshlanadi. 180, 200 litrli va 220 litrli va boshqa turdagisi bor. 200 litrlining motori jinni kattaroq bo'ladi, обороти jinni tezroq bo'ladi. Ya'ni oddiy qilib tushuntirganda bunga 7 kurak, 8 kurak loy tayyorlaydigan bo'lsalaring, bunga 8 ta, 9 ta solinaveradi. Litri shuning uchun kattaroq, motori jinni baquvvat bo'ladi. 220si ham xuddi shunday bo'ladi. Endi mishalkalarimiz yangicha turdagilari kelgan. Eng kichkinasi 200 litrdan boshlanadi. 200 litr, 230 litr va 250 litr. Bunimizda faqat betonga ishlatish shart emas akalar. Meva quritgani ishlatsalaring bo'ladi. Dehqon akalarimizga, chorvalarga yem aralashtirgani ishlatsalaring bo'ladi. Bu mishalkalarimizga nisbatan yangilari kelgan, motori kattaroq bo'ladi. Объем shuning uchun kattaroq. Eng kichkinasi 200 litr. 200 litrlisi ham ancha katta объем da oladi akalar. Bemalol narxlari eng arzon narxlarda qilib chiqarilgan.